Salohiddin Uskanov degan birodarimiz savol: namozda sajda oyati kelganda shu joyda sajda qilib yana turib davom ettiriladimi yoki ikkinchi rakatga turiladimi? Sajda oyati kelgan paytida ixtiyoriy qiroat qilayotgan imom xohlasa sajda oyatini o'qiboq rukuga ketsa, sajda bilan ruku bir xil narsa. Ikkalasini ham hukmi bir xil. Sajdaga buyurilgan oyatni o'qib ruku qilsa, sajda qilgan bo'laveradi. Demak, unda bir rakat o'sha bilan ado bo'ladi. Lekin oyatni o'qidi-yu, namozda turibdi, sajdaga ketdi. U qaytadan turib, yana qiroatni davom ettiradi yoki takbir aytib, ruku qilib, sajda qilib namozni davom ettirib ketsa bo'ladi. Lekin namozda sajda oyatini o'qidi, ruku ham qilmadi, sajda ham qilmadi, nima qiladi desa, gunohkor bo'ladi. Namoz ichidagi sajda qilish kerak bo'lgan oyatni namozdan tashqarida qilib qo'ymaydi. Namoz ichida qilish kerak edi. Namoz ichidagi sajda rukular unga kifoya qiladi deyishadi, lekin u buyruqqa itoat qilmagan bo'ladi o'rnida. O'shuning uchun sajdani namoz o'qigan paytida yo o'sha zahot qilib davom ettirish kerak yoki ruku bilan davom ettirib ketish kerak.